Asortiment bomba deydi, bombasi. Xo'p. Palovoy kafellarimiz xohlagan turlaringdan o'sha 110 mingdan 120 minggacha bo'lar ekan. Ularni yana plus tomoni, bular kunduzi quyoshdan nurni oladi. Kechqurun o'zi fosfor yonib yotadi bular. Sklavga kiryapti. Frizdi deysizmi bularni? Ha, bu frizdi, Versace'si bor, Karonasi bor. Kafel biznesini boshlayman, bo'pti 3-4 ming dollar bilan. Qanaqa yuradi deyapsizlar? O'sha bilan savdo bo'lyapti. Shunaqa. Bitta stroyka do'konlarda oldida bitta xonani arendaga olasizlar, bo'ldi. Terib qo'yasizlar, mana qilsam, mana qilsam, boshincha kvadrat deysizlar, jo'natiboradi. Atxot yo'q, haligi tuzlama bo'ladi-yu, tovar, bu yilgi tovar ortib qoladi yanagi. Unaqa narsa bo'lmaydi. Bor narsaga kvadratini aytib zakaz olasizlar, akalar jo'natiboradi, pullaringni olib qolib qolgan bo'lgan jo'natasizlar. Assalomu alaykum, biznesmen akalar, qurilish bilan ishlaydigan akalar. Kafellarda optim sotadigan joyni topdik. Samarqandda joylashgan ekan. O'sha Samarqand tog'larining ro'parasida. Necha yursalar ko'mir skotam bor ekan. Kelavering. Showroomda ham bor, yorib qo'yishibdi akalarimiz. 3000-4000 dollar bilan nima biznes qilsam ekan deb yurgan akalarga kafe biznesini taklif qilamiz. Bitta showroom qilasizlar, akalardan kafe olasizlar, zakazni bangalar turaverasizlar. Narxlar eng optim joyda Samarqandda. Bu akalarimizda Qo'qonda hamda Namanganda filiallar bor, Toshkentda ham bor. Qiziqqanlarga, masalan, boshqa viloyatlardan aloqaga chiqsalar, xuddi shu biznes bilan shug'ullanmasalar, biznes yurg'izib berishadi akalarimiz. Showroom vabshe bor, bo'lakcha, boshqacha. O'ta ishlab qo'yishibdi hamma narsaga. Detalni ishlab chiqilgan, mehr berilgan. Mana bunaqa xolagellarga nerjavika yaltiroq yoki oq ranglardan ham qilib berishaveradi. Optim bular ham. Buni ulaydigan konsepkasi, ugli har xilidan bor ekan. Mana bu bitta o'tiringda. Mana. Yaltiroq, qora, jigarrang, koreshni Yanaqa oxiriga qo'yadigan ugolniklar, ulaydiganlar hamma narsasidan birinchi qo'lda bor. Erondan, Xitoydan kelar ekan kafellar. Zavod bu akalarga to'g'ridan-to'g'ri sotadi, o'rtada o'rtacha yo'q. 800 mingdan 1 million 300 ming so'mgacha razmeri, guli, naqshiga qarab mana shunaqa gullarimiz ham bor. Bu darvozaxonaning o'rtasiga bitta yoki ikkita darvozaxonaning razmeriga qarab qo'yib o'rsangiz zo'r ochadi. Kichkinalar darvozalarga, darvozaxonaga bitta bitsa kerak. Bu o'sha sal qulayroq bari. Mana bu yerda o'ta derski sokillarimiz bor. Rangi haddan tashqari ko'p ekan bu akalarda. Assortiment bomba deydi-yu, bombasi. Xo'p. Palovoy kafellarimiz xohlagan turlaringdan o'sha 110 mingdan 120 minggacha bo'lar ekan. Buni aytib o'tgan narxlar optim narxda akalar. Obsotsiyalarga ham chiroyli foyda qilsa bo'ladigan ish ekan. Video davomida Ravshan akamiz hammasini aniqlab tushuntirib berishgan. Bittada adusha like bosamiz. O'sha 3000 4000 ga qanaqa biznes qilsam ekan deb yurgan akalarga sekin jo'natib qo'yamiz akalar. Boshladik. Samarqand, Toshkent pitagidan shunday yurib kelganda Bionor Medklinikasi bor akalar. Mana bu yerda ko'mir skvadga yetmasdan Samarqand tog'larining ro'parasida kafellarda kelib olami bor ekan. Optim narxda, xohlagan turda, rangda narxi o'ta ham zo'r. Qulay qilib berishadi. Bekorga vodiydan Samarqandga kelmadik. Elegant Stone Optim Sklad. Narxlar rostdan optim, elegant deb yozsa, mana shu nom bilan yozsa, hamma yerda Instagram, YouTube, TikTok, hamma yerda Telegramda ham chiqishar ekan. Showroomda o'ziga gap bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum, Ravshan aka, tizimsiz? Ishlaysiz yaxshimi aka? Samarqandlar boyda degan gap bekorga emas, ha? Rahmat. Bunaqalarini men oldin chestda aytayapman, ko'rmaganman. Mana gullar buncha ko'p turini ko'rmagandim aka. Bizda turlari rosa ko'p. Mana bu tepaning qismlari hammasi gul qismlar. Mashinalar bittadan ko'rsataylar aka. Buni o'sha o'rtaga bitta qo'yib yuborsa yetadi. Masalan, men darvozaxonaga kafel terdingiz. Palovoy kafellardan darvozaxonaga terganingizdan keyin darvozaxonaning kattaligiga qarab bitta qo'ysangiz kichkina bo'lib qolishi mumkin. Ha, ha. Yo ikkita yo uchta imkon qadar o'sha darvozaxonaning kengligiga qarab qo'yasiz bu narsani. Hamma. Bularni yana plus tomoni, bular kunduzi quyoshdan nurni oladi. Kechqurun o'zi fosfor yonib yotadi bular. Ha, nur chiqaradi kechqurun. O'z nur chiqaradi. Yo'q. Bu pastki qismlar, mana bular hammasi sokilga deydi. Bizda sok o'zimiz bizdan tilda sokil deydi. Sokil, sokil shunday. Uyni pastki qismida fundamentni yopish uchun bular sokil qismlar hammasi. Bular o'shaning tepasiga frizlar.
o'ziga qarab turib gulini moslab olaveradi. Xo'p, akalar, hozir bu taraf siklat. Keragicha tovar bor ekan, video davomida yo'qdan. Biz o'zimiz olib kelamiz-da, optim siklat deydi. Shuning uchun optim siklat deb yozib qo'yamiz. Birinchi qo'limiz Xitoydan, Erondan o'zimiz olib kelamiz. Namanganda, Qo'qonda, Namanganda ham bor, Qo'qonda, Xorazmda bor, endi Toshkentda bor o'zimizda showroomimiz. Endi sekin-sekin kengaytiramiz. Biz o'zimiz bu sferadan boshlaganimiz ko'p bo'lmadi-da. Sizmi shu uchun. Xo'p, qarang. Hozir mana shu kafe bilan shug'ullanmoqchi bo'lib yurgan odamlarda mana shu biznesga qo'shilsammikan deb turgan bo'lsa, masalan, Buruchatga chiqaryapti-da, Buruchatga biznesi bor odamni yonida mana shunaqa kafe bo'ladi-da. Shunga bir bosh qotib turgan bo'lsa, sizga telefon qilsa, maslahat berib, tovar bilan ta'minlaymiz. Bemalol, bemalol. Tayyor nomerlaringizni yozib qo'ysangiz, hammasi bizga telefon qilsa, biz yo'l-yo'rig'ini o'rgatamiz. Bo'ladi aka. Buna ko'p katta mablag' ham kerak emas bu narsa. Bu boshlagan. Boshlansa, magazinga bir showroomga olsa, keyin bu yog'iga biz o'zimiz yo'natib turaveramiz. Zo'r gap gapirdingiz. Taxminan qancha va qancha ekan deb o'ylayotgan odamlar. Taxminan bir 45-50 millionga showroomga bir kafe olsa, 3000 4000 dollarga bir kafe magazin uchun olsa, faqat magazin uchun reklamasi uchun yetadi. Magazinni kattaligiga qarab. Ha, misol uchun keladi, mandan desa, sizga aytsa, showroom qilib qo'yadi, bizga telefon qiladi, biz jo'natamiz. Voy, astatka yo'q ekanda bunda. Hali tuzlama dedi-da bizda aka, tovarni tuzlab qo'yadi, buyurib qolib ketganlar. Unaqa narsa bo'lmaydi ekan. Xudo xolasi unaqa narsa bo'lmaydi. Chunki bor mahsulotga zakaz olasizlar, misol uchun sokil dedik, mana shu rangidan telefon qilishadi, aka shundan 30 kvadrat kerak, jo'nating deydi, jo'natamiz. Bo'ldi. Zalog olib pulini berib olsa bo'ldi, problemasi yo'q. Zo'r. Akalar, biznesda yurib aralashganlaring sari yo'l ochilib boraveradi-da. Biznes osonlashib boraveradi. O'shanga birinchi boshlab olish kerak. Va manaqa bu mana buni oxiriga qo'yadi. Bu ugalog deydi buni. Aha. Kafel mana burchaklariga kafel terib bo'lgandan keyin, mana bunaqa burchak kafel tugagandan keyin mana burchaklariga terish uchun ugaloglar bular. Ha. Buni ham har xil rangi turidan bor ekan-da. Har xil turidan, mana tillacha, qora, kafel rangiga moslab olaveradi buni. Ha. Ha, bog'dagi bu orasiga qo'yiladigan tillacha. Ha, ulaydi, mana turar narsa, buni ham har xil bor mana. Mana bunaqa ugalokchalarimiz bor. Nerjavikami bu? Burchak qismlari bor. Bu nerjavika bu, bu qimmatroq narsa, buni ochadi. Bu har qancha nikel, har qancha nimalari bor. Fachoq bo'lmasligi uchun, kir bo'lmasligi uchun shunaqa qildim. Zo'r sifatliligi shundoq bilinib turibdi aka. Optim narxda, hamma narsa optim narxda. Narxiga umuman xijolat qilmaydi, xudo xolasa. Chunki bu akalarimiz to'g'ridan to'g'ri o'sha Erondagi zavodda bo'lsa, o'shandan to'g'ri olasizlar, o'rtada yo'q-a? Yo'q, yo'q, o'rtada yo'q. Bo'ldi, o'sha og'i sizlarga nima deydi? Shularda bo'lish uchun aytyapmiz bular. Xo'p, mana bu yerda. Bu mana shu sokolga teradigan kafellarning katta razmeri, 60 ga 120 razmerlari bular. Ha. Buni terish oson, keyin buni shakl berish deydi, har xilcha turga shakl beradi. Men ularni ham rasmlarini ko'rsataman sizga. Kesib turib shakl berish uchun bularni sotib olsa osonroq bo'ladi. Ish osonroq bo'ladi. O'ta derskilar terilgan ekan-da bag'iga. O'zi chiroyli kafellarimiz hammasi chiroyli bejiz. Ha, turishini akalar. Pasidaqsa. Mahmud men marmarda ko'rganman mana shu narsani. Italiyani qaysidir tog'ida chiqarkan ekanlar, kechqurun yonib turar ekan mana shu ko'k joylari. Zo'r. Xo'p. Gullarimiz bilan yana tanishtirib o'tamiz. Nechiga necha bo'ladi? Bu 120 ga 120 bo'ladi. Bunisi, bunisi 120 ga 180 razmerda bo'ladi. 180. Bu zavodskoy shunaqa, bu chizilmaganda zavodskoy. Ha, u o'yilgan-a bu? Ha, bu zavodskoy. Kafe shunaqa bo'lib chiqqan. Bariga o'yilib yozilgan ekan, aka. Bu o'chmaydi degan demak. O'chmaydi, ha. Zo'r. Xo'p, endi turlarini ko'rsatib. Bular hammasi hovliga teradigan palovoy kafelarimiz. Hovlinikiga, ichkariga. Bular, bular hammasi. Aha. Hovliga teradigan palovoy kafelarimiz. Bu ham Eronniki. Erondan kelgan. Aytgansizlar, narx optimda. Qanchada? 110 mingdan to 125 minggacha boradi. Endi palovoy kafellarimiz. Shularni turiga, turiga, shakliga qarab, zavod ishlab chiqarganiga qarab. Shular. Gullarimiz qanchadan qanchagacha chiqadi? Gullarimiz ham 850 mingdan 800 mingdan to 1 million 200 mingacha boradi. Ha, kattaligiga, shakliga qarab, gullariga qarab, zavodiga qarab, zavodiga qarab. Zo'r. Kimi mana uni laminat deb o'yladim, deb men tarkib deb o'yladim. Bu kafe deysiz. Ha, buni ko'pchilik shunaqa laminat deb o'ylaydi, lekin bu o'zi kafe. Shunaqasi ham chiqqandi. Bu o'zi kafe. Laminat shaklidagi kafe. Xo'p.
Bunlar kançadan? Bunu ajratış qiyin, laminat buna yon boyon qoysangiz bir-birini ajratış sal qiyinroq. Çünkü bu kafe. Bunlar ham şu, bular 145 mingdan to 170 minggacha bo'ladi bir kvadrat. Bu yoqdagi ha. Bular ham palovoy kafe deymiz, o'sha hovliga teriladigan kafelar bular. Zo'r. Videoda ko'rinmagan, masalan, sizlar qidirib yurganlari chiqmayotgan bo'lsa, Telegram, YouTube kanallariga o'tsang, u yerda yana ham boshqa turlarini topsalaring bo'ladi. Bu tileklari, ya bu fuga deydi buni. Fuga. Zatirka deydi buni. Ha. Bu imini mana shu. Kafel uchun, kafel teri bo'lgandan keyin shoflariga surtiladigan zatirkalar bular. Optimi bu ham? Bu ham optimi masalan. Yaxshi. Hop, bu turi yangilik. Menimcha yangilik. Ba'zi biri yangilik, ba'zi biri sal oldin kelgan. Lekin bular kelganiga ham uncha ko'p bo'lmadi. Bo'ladi, ha? Narx qanchadan chiqadi? Mana shu qator. Bular ham shu 110 mingdan 125 minggacha chiqadi narxi. Zo'r. Sokillarimiz. Na, bular 40 ga 80 razmerdagi sokillar. 40 ga 80, o tayyor shunda kesilgan bo'ladi. Kimdir fundamentga 60 joy tashlab ketgan bo'ladi. Kimdir 30, kimdir 80, kimdir 120. Shunga mo'ljal qilib kafelni bo'yiga qarab olaveradi. Tushunarli. Mayda. Bu kattaroq. Bular kattaroq. Ham polga tersangiz bo'ladi. Kafelni bitta plus tomoni bu uncha ko'p joy tanlamaydi. Ha. Tushundim. Bu joyga ketaveradi. Ketaveradi. Shunga qarab tersangiz bo'ladi. Tushunarli. Bu hozir qurayotgan dushovoy kabinalarga, dushovoy nimalar bo'ladi-ku? Vanna xonalarga bu juda ajoyib chiqadi. Turishi vaqti. Buni zarligi bor, bezarlari bor, mana zarligi bor, mana qarang. Yaltirlayapti. Yaltirlayapti. Mana bulari bezar. Xuddi shunday zarsiz. Bu ham o'ziga yarasha zo'r. Tushunarli. Bular narxi qanchadan boshlanadi? O'rtacha. Bular narxlarni endi kesalar, xudo xohlasa. Arzonroq qilishga harakat qilamiz. Kelib, inshaalloh. Yana ham qiziqarli ma'lumotlar, qo'shimcha ma'lumotlar olamiz. Xo'p, endi sklotdagi tovarlar bilan qisqa tanishtirib qo'yamiz. Sklotga kiryapmiz. Frizzi deymi bularni? Ha, bu frizzi, Versace'si bor, Karonasi bor. Masalan, mana bu yoqqa olsak shuni. Buni bunaqa shakl, Karonasi bor. Shu boy aytganimdek, buni 60 ga 60 sokil kafelga moslab olaveradi buni. Qoyil. Ko'rdingizmi? Xullas, bu necha xili bor bu yerda? Bizda buni 12 xil turi bor. 12 xil turi. 12 xil turlari bor. Dahshat ekan, aka. Qidirib yurgan akalar uchun jo'natib qo'yamiz. Kafe biznesini boshlayman deb yurgan akalarga ham jo'natib qo'yamiz. Mana qat gulliklari ham bor ekanmi buni? O, yo, mana ular yaltirlab turibdi, zarlari. Ha, bular hozir televizorlarning orqasiga kafe qilyapti, shu shakl chiroyli. O'shanga beradi. O'shalarga ham zo'r bo'ladi. Qoyil. Вообще, xullas, hammaga, Telegram kanalingizda hamma narsasi bormi? Hamma narsasi bor. Telegram kanalimiz bor, Instagram kanalimiz bor, hammasi bor. Tushunarli. Mana shunaqa gap. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Narxidan hamda turlaridan xijolat qilmaysizlar. Bu oldingi reklamalar shekilli aka. Ha, buni hozir endi o'rnatib qo'yamiz buni ham. Nomerlarimiz hammasi o'sha 57 57 41 14 ha. Xuddi shunday. Mana shular akamizniki. Shunaqa gap akalar. Zo'r. Optimda birinchi qo'lda narxlar bexijolat assortiment xohlaganini tanlab olaverasizlar. Bittada dushalak bosishdan chiqmasin, sog' bo'linglar.